Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida 7 planet o'z kanali. Bizning dunyoda salbiy narsalardan tashqari, albatta ijobiy narsalar ham bor. To'g'ri, ular salbiy narsalarga qaraganda kamroq sodir bo'lishi mumkin, ammo muhimi, baribir ular bor. Bugungi videoyimizni ko'rib, hamma hayotni aniq bir tomoniga diqqatini qaratgan vaqtda biz sizga eng go'zal tomonini ko'rsatamiz. Qarshingizda turgan bola 8 yoshli Dilan Sigel. Bu yerda u chap tomonda turibdi. O'ng tomonidagi bola esa uning do'sti Jonni. Jonni ona qornidan jigarni shikastlovchi og'ir irsiy kasallik bilan tug'iladi. Turli ijtimoiy sohalarda ishlovchi Jonnining ota-onasi kam holatlarda va zo'rg'a-zo'rg'a qimmat turuvchi dori-darmonlarni xarid qilishni uddasidan chiqardi. Ular farzandlarini biror bir juda arzon operatsiyani yoki tegishli davolash usulini o'ylab topishni uddasidan chiqa olmasdilar. Kattalar buni o'ylab boshini sindirayotgan vaqtda Dilan kichik bir kitob yozadi va uni o'z rasmlari bilan bezaydi. Kitobda Dilan o'zining hayoti, nimani yoqtirishi va do'sti Jonni haqida qisqacha hikoya qilgandi. U kitobni yozib tugatgach, Jonnining ota-onasiga olib borib beradi va bu kitobni sotib, do'stining davolanishi uchun to'lashliklarini aytadi. Dilanning ota-onasining ham bunga roziligidan keyin kitobni sotish uchun ko'rgazmaga qo'yadilar. Ammo bir hafta o'tib, hammani shok holatiga solgan ajoyib voqea sodir bo'ladi. Kitob odamlar orasida shiddat bilan qo'lma-qo'l bo'lib ketadi va shundan keyin televideniya xodimlari Dilandan omma oldida nutq so'zlab, shaxsan o'zi aslida nima sodir bo'lgani haqida aytib berishini iltimos qiladilar. Omma oldidagi nutqdan so'ng va bir vaqtning o'zida Dilanning kitobi juda ko'p o'qilishi tufayli kitob amalda bestsellerga aylanadi. Ular rostmana 1.2 million dollar to'plashga muvaffaq bo'ladilar va shu yo'l bilan Jonnining barcha chiqimlarini osongina qoplashga muvaffaq bo'ladilar. Shuningdek, agar bu ikki bola kelajakda universitetda ta'lim olishsa, albatta asqotadi deb o'qishga kirish uchun ketadigan chiqimlarni qoplash uchun ularning nomiga hisob raqam ochilib, ma'lum miqdorda pul o'tkazildi. Ana shunaqa do'stlar, kichik bir qilingan ish bu ikki bolaning taqdirini butunlay o'zgartirishga olib keldi. Bu esa Sian Honggang ismli qiz haqidagi hikoya. U kambag'al oilada tug'ilgani yetmagandek, 4 yoshida avariyaga uchraydi va sho'rlik ikkala oyog'idan ham ayriladi. Uning ota-onasi juda kambag'al edilar va protez olishga hech qanday moliyaviy imkoniyatlari yo'q edi. Ular basketbol to'pini qirqishga qaror qilishadi va qizchaning siljishiga qulay bo'lishi uchun tanani ustidan kiygizib qo'yishadi. Qayd etish kerakki, qizcha go'yo basketbol to'pida voyaga yetadi va qandaydir g'aroyibotdan g'azablanmaydi. Aksincha, u doimo xursand edi va bu xursandligini butun hayoti davomida saqlashni uddasidan chiqdi. Ota-onalarining aytishicha, Honggang bir necha bor ularga hammasi yaxshi bo'lishini va qachondir ularni kambag'allikdan xalos qilishini aytgan. Aytingchi, oyoqsiz basketbol to'pida harakatlanib, o'zi haqida o'ylashni o'rniga ota-onasini kelajagi haqida qayg'urish uchun qanchalik sof yurak kerak. Siam hamma kabi maktabga borardi, juda ham qunt bilan o'qiydi. Shuningdek, u basketbol bilan shug'ullanadi. Axir u bejiz basketbol to'pida yashamayapti-ku. Shunisi qiziqki, Sian Xitoy milliy paralimpiya terma jamoasi trenerining diqqatini tortadi. Natijada u qizni suzishga yo'naltiradi va u vaqt o'tib terma jamoaga qabul qilinadi. Musobaqalarda ishtirok eta boshlaydi, behisob intervyular beradi, turli televizion shoularda tasvirga tushadi. Nihoyat unga mumaygina pullar kela boshlaydi. Homiylar unga keragidan ortiq yordamni berishdan qizg'onmasdilar. Mana, umidsizlikka tushmagan qizning baxti. Keyinroq uni abadiy jilmayadigan Sian deb atay boshladilar. Buni doimo aytishim mumkin. Agar Sian baxtsiz hodisaga uchramaganida, ehtimol hali ham kulbada yashayotgan va kambag'allikdan qutula olmay yurgan bo'lardi yoki ehtimol hech qachon mashhur bo'la olmasdi. Bu aql bovar qilmas hodisa Xitoyda sodir bo'ladi. 3 yoshli bola onasiga qarash uchun kasalxonaga borgani butun dunyoga ovoza bo'lib ketdi. Kuchli avariya oqibatida qizchaning bobosi va buvisi hayotdan ko'z yumadi. Baxtiga esa onasi tirik qoladi. Sud qizni yaqinlarining mashinasi bilan to'qnashib ketgan mashina haydovchisini aybsiz deb topadi.
Oxir-oqibat qizga hech qanday kompensatsiya hamda sug'urta puli ajratilmaydi va natijada qiz va onasi bitta osma karavat bilan kifoyalanadi xolos. Hech kim bilan hisob-kitob ishlari qilib bo'lmasdi, chunki ayolning na eri, na biror yaqin qarindoshi bor edi. Go'yo hech bir chora yo'qdek tuyulardi. Faqat biror kishida insoniylik tuyg'usining uyg'onishiga umid qilish qolgandi xolos. Lekin kim ham o'ylashi mumkin? 3 kun o'tib, ayolni Mesistra emas, uning 3 yoshli qizchasi parvarish qiladi deb. Ammo hammasi yaxshilik bilan tugadi. Qizcha onasi bilan bo'lgan vaqtda Xitoyning turli yerlaridan odamlar ularga pul yubora boshlaydilar. Natijada ayol bag'ri keng insonlar ko'magida o'zining davolanishi va oyoqqa turishi uchun ketadigan barcha zaruriy pulga ega bo'ladi. Bu yigit Perm o'lkasining Davrenko posyolkasida yashovchi Vlad Kurdishov va u insultdan so'ng nogiron bo'lib qolgan onasini yolg'iz parvarish qiladi. U Pust Gavariyat ko'rsatuvi tomonidan olingan mazkur syomka vaqtida 15 yoshda edi. Ammo uni shu yoshgacha ham biror marta qo'l silkimay onasini parvarish qilganini atrofdagi barcha odamlar bilishardi. Odamlarni aldab bo'lmaydi. Albatta, biz doimo ongimiz yordamida nima yolg'on u nima rost ekanligini his qila olamiz. Bu holatda Vladning samimiy xatti-harakatlaridan shubhalansak, noto'g'ri bo'ladi. Kichkinaligimda onamning orqasidan yugurib yurardim. Hatto 5 yoshligimda ham onamning orqasidan yurardim. Hozir ham shunday. Men bundan faxrlanaman va hech kimga onamni ishonmayman, deydi Vlad. Hayot bergan tashvishni yengishga va u ko'rsatayotgan parvarishni qilishga hatto juda ko'p holatlarda katta yoshdagi odamlar ham bunchalik kuch topolmaydilar. Garchi ota-onalari sog'lom bo'lsa ham, ularni parvarish qilishni istamay qariyalar uyiga tashlab ketgan qanchadan-qancha insonlarni eshitganmiz yoki ko'rganmiz. Yoki ayrimlarni o'z uyida yolg'iz yashab hayotdan ko'z yumganini va ularning murdasi qo'shnilar tomonidan topilmaguncha uyda yotganligini, ularning farzandlari esa bechora ota yoki onasini dafn marosimidagina paydo bo'lganligini bilamiz albatta. Lekin Vlad bundaylardan emasligini allaqachon isbotlay oldi. O'zining sof qalbi, irodasi, sog'lom fikrlashi va o'z onasiga bo'lgan haqiqiy muhabbati bilan Vlad Pust Gavariyat ko'rsatuvidan keyin barcha to'siqlarni yengib o'tishda davom etmoqda va hozirda onasi va sevgan qizi bilan yangi kvartirada istiqomat qilmoqda. Ha do'stlar, bugungi ko'rgan qahramonlarimiz bizga hayotni sevishni o'rgatgan bo'lsa ajab emas. Agar siz ham tevarak atrofingizda bugungi qahramonlarimiz singari insonlarni bilsangiz, kommentariyga yozishni unutmang. Hozircha xayr. Azizlar, video yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmang. Albatta kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni bizda tomosha qilib boring.